Xalq qabulxonalarida. Assalomu alaykum muhtaram muxlis, aziz tinglovchilar. O'zbekiston 24 radio kanalida Xalq qabulxonalarida loyihasining to'g'ridan-to'g'ri efir soatlari boshlandi. Mikrofon oldida muallif Shoir Umrzoq va telefonlarda katta muharrir Dilorom Karim va rejissyorlik pultida Shahnoza Do'smuhammedova hamkorlikda ishlayapmiz. Loyihamizda O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi mas'ullari ishtirok etyaptilar. Vazirlik ijro apparatida jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash bo'yicha yetakchi mutaxassis To'rayev O'tkir Xudoyberdiyevich hamda ilmiy va innovatsion faoliyatga oid dasturlarni shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassisi Shavkatov Javohir Tohir o'g'li ishtirok etyaptilar. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, vaalaykum assalom. Demak, muxlislarimiz sohaga doir savol va murojaatlar bilan soat 18:00 ga qadar 71 kodi bilan 286-32-10, 233-54-95 raqamli telefonlarga qo'ng'iroq qilishlari mumkinligini eslatib o'taman. Hurmatli ekspertlar, biz har bir loyihaga tayyorgarlik jarayonida o'sha mavzuga oid ma'lumotlarni o'rganishga harakat qilamiz. Bugun ham ruxsatingiz bilan loyihamizda Innovatsion rivojlanish vazirligiga kelib tushgan ayrim murojaat mualliflari bilan bog'landik. Ular bilan suhbatlarni yozib olganmiz. Loyiha avvalida mana shu ovozli yozuvdagi suhbatni e'tiboringizga taqdim etmoqchiman. Dastlab Shahzoda Xudoynazarova bilan muloqotimizni efirga ulaymiz va u kishi shu innovatsion rivojlanish vazirligiga bo'lgan murojaati yechimi xususida o'z mulohazalarini bildirib o'tganlar. Marhamat, ovozli yozuvni efirga ulaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Shahzoda Xudoynazarovaga qo'ng'iroq qilyapman, to'g'ri tushdimmi? To'g'ri tushdingiz. Shahzoda, men O'zbekiston 24 radio kanali Xalq qabulxonalarida loyihasidanman. Sizga xursandman. Sizga qo'ng'iroq qilishdan maqsadim, bizda bugun Innovatsion rivojlanish vazirligi mas'ullari loyihamizda ishtirok etyapti va biz loyihaga kirishish avvalida ushbu vazirlikka murojaat bilan chiqqan fuqarolarimizning o'sha murojaatlari qanday yechilgani, ularga qanday munosabatda bo'lingani va bugun vazirlikning murojaatlar bilan ishlash tizimi haqidagi fikrlaringizni bilmoqchi edik. Marhamat. O'zim Shahzoda Xudoynazarova, O'zbekiston Davlat xoreografiya akademiyasi o'qituvchisiman, ilmiy bo'lim boshlig'iman. Men 2020 yili xoreografiya san'ati orqali imkoniyati cheklangan bolalarni jamiyatdagi faolligini oshirishga qaratilgan multimedia mahsulotini yaratish mavzusida loyiha ishlab chiqdi. Va mana shu O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligida davlat dasturlari doirasida ilmiy tadqiqotlarga oid loyihalar, amaliy fundamental loyihalar bo'yicha tanlovlar e'lon qilinadi. Bundan xabar topganim uchun albatta o'sha yerga ham shu loyiha bo'yicha tanlovda ishtirok etdim. Va 2021 yil bu loyihani shaxsan O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vaziri shu mening murojaatimni to'g'ridan-to'g'ri juda ham yaxshi qabul qildilar va ijobiy hal bo'ldi. Ungacha bu loyiha ustida juda ko'p ishlab, juda ko'p joylarda chiqmoqchi bo'lganman, lekin buni uddasidan uncha chiqmaganman. Men bunda yana alohida aytib o'tishni xohlardim. O'zbekiston Respublikasi mana shu Innovatsion rivojlanish vazirligini aynan shu loyihamga shunaqa ijobiy munosabat bildirib, menga katta imkoniyat yaratib berdilar. Ya'ni qo'llab-quvvatlab moliyalashtirib berishdi. Grant loyiha, men grant yutdim shu loyiha bo'yicha. Loyihamni juda katta e'tibor qaratishgani men uchun yana ham bir katta mas'uliyat bo'ldi-da, loyihamni yana ham kengaytirib ishlashga imkon ochildi, yo'l ochildi va mana shu loyiha 2021 yilda boshlangan bo'lsa, 2022 yilning 1-iyunida 1 yillik katta hisoboti taqdimotlarini ham uddasidan chiqdik va juda ham chiroyli qabul bo'ldi. Buni ichida mana shu 1 yil ichida juda katta ishlar amalga oshirildi. Juda ham yaxshi. Endi hozir sizda qancha bolalar shug'ullanyapti?
Hozir aynan umuman mana shu respublikamiz bo'yicha 86 ta maxsus maktablar bo'lib, imkoniyati cheklangan bolalar o'qiydigan 86 ta maktablar bo'lsa, undan 16 tasi Toshkent shahrida. Bundan tashqari yana butun respublika bo'yicha 21 ta sanatoriyaga mo'ljallangan maktablari ham mavjud ekan. Buni aynan shu loyiha ustida tadqiqot olib borayotganligimda o'zimiz o'rgana boshladik, topdik va Toshkent shahridagi hozir bana ikkinchi yiliga yana bir 8 ta maktabimiz qoldi. Ungacha biz 8 ta maktab bilan hamkorlik o'rnatdik. Masalan, mana Qoraqamishdagi, o'sha Olmazor tumanidagi 100-chi sonli maktabda 400 dan oshiq bolalar bor. Bundan 400 dan oshiq bolalardan o'sha nogironlik aravachasida juda ham harakatlana olmaydiganlardan tashqarilarini o'sha raqsga o'zlarida ishtiyoqi bor, aqlan ham, jismonan ham nuqsonlari borki, faqat uni yengil turi bor, bir xilida og'ir turi bor. O'shanga qarab ajratib olganmiz guruh-guruh qilib. Har bitta guruhimizda 35 ta 40 tala bolalarimiz shug'ullanmoqda hozir. Hattoki Yakkasaroy tumanidagi 25-chi maxsus maktabda eshitishi zaif bolalar. Ana ular bilan tadqiqot o'tkazishimiz juda murakkab kechdi va hozir ham murakkab kechmoqda, chunki ular musiqani eshitmaydilar, meni ham eshitmaydilar. Men ular bilan o'sha jestda, ya'ni o'zimga ham katta imkoniyat ochildi, alohida man defektolog bilan ishlab o'zim o'sha ularni tilida gaplashadigan, ya'ni o'sha soquvchi so'zlashishni o'qiyapman, o'rganyapman. Juda ham yaxshi. Shahzoda, shunday to'lib toshib gapiryapsiz. Mana shu vazirlik sizga ko'rsatgan yordami orqasidan yuzlab bolalarning hayotida yaxshi o'zgarish bo'ldi, taqdirida o'zgarish bo'ldi va eng asosiysi, menimcha, ularning ayrimlarining salomatligida ham yaxshi o'zgarishlar kuzatilgan bo'lish kerak, shundaymi? Xuddi mana shu gapni aytmoqchi edim. Avvalo, ularni sog'lig'ida o'zgarish, o'sish bo'ldi, sog'lig'ida. O'sha jamiyatdagi faolligini oshiramiz dedik-ku, o'sha faolligini oshirish bilan birga ularni o'sha jismonan rivojlanishida ham hissa qo'shilyapti. Bu loyihani olib borishimda mana shunday imkoniyatlarni, loyihani amalga oshirishini menga imkoniyat yaratib berganligi uchun O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligiga alohida o'z minnatdorchiligimni bildiraman va aynan o'zimizning o'sha Xoreografiya akademiyasi tashkilotimiz nomidan ham minnatdorchiligimizni bildiraman. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Albatta, mana shunday minnatdorlik so'zlarini eshitish yoqimli ko'rinib turibdi. Juda katta loyihaga, juda katta harakatlarga qo'llab-quvvatlangan, ishonch bildirilgan va natijada yuzlab o'sha jismoniy nuqsoni bo'lgan farzandlarda yaxshi o'zgarishlar kuzatilyapti. Bu ham albatta yutug'imiz deyish mumkin. Endi keling, endi vazirlikning xalq qabulxonalari va virtual qabulxonaga, vazirlikning murojaatlar bilan ishlash tizimiga, vazirlik faoliyatiga doir kelib tushgan murojaatlar tahlili, tasnifi va yechimi haqidagi ma'lumotlarni O'tkir To'rayev taqdim etsalar. Marhamat O'tkirjon. Assalomu alaykum. Vazirligimizga murojaat, jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Marhamat, marhamat. Jumladan 2022 yilning birinchi yarim yilligida vazirlikka vazirlik veb-sayti orqali onlayn konsultatsiya xizmati ham joriy qilingan bo'lib, bu Jio chat platformasi deyiladi. Bunda o'tgan davr mobaynida 618 ta fuqaroga real vaqt rejimida konsultatsiya xizmati ko'rsatildi. Innovatsion rivojlanish vazirligi 2022 yilning o'tgan 6 oy davomida jismoniy va yuridik shaxslardan jami 424 ta murojaat kelib tushgan. Kelib tushgan murojaatlarning 54 tasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti virtual qabulxonasi orqali, 365 tasi to'g'ridan to'g'ri vazirlikka kelib tushgan murojaatlar hisoblanadi. Vazirlikka to'g'ridan to'g'ri kelib tushgan 365 ta murojaatning 319 tasi jismoniy shaxslardan, 46 tasi yuridik shaxslardan kelib tushgan. Ushbu murojaatlarning 46 tasi yozma, 250 tasi og'zaki va 69 tasi elektron murojaatlardir. Kelib tushgan murojaatlarning 352 tasi, ya'ni 83% vazirlikning markaziy apparatida, 55 tasi hududiy boshqarmalarda va 17 tasi taalluqli bo'yicha boshqa tashkilotlarga yuborilgan holda ko'rib chiqilgan. Ularda ko'tarilgan masalalar haqida ham to'xtalib o'tamiz. Ushbu marhamat, davom et. Ushbu kelib tushgan jami 424 ta murojaatlarning 86 tasi ishlanma, loyiha, ixtiro va boshqa
boshqalarini amaliyotga tatbiq etish yuzasidan 59 tasi ishlanma loyiha ixtiro va boshqalarini moliyaviy qo'llab-quvvatlash yuzasidan 64 tasi turli sohalarga oid takliflar 152 tasi davlat ilmiy texnik dasturlar doirasida tanlovlar yuzasidan 23 tasi doktorantura va ilmiy darajalarga oid masalalar 11 tasi markaz klasterlar tashkil etish uchun yer bino ajratish yuzasidan 8 tasi vazirlik bilan hamkorlik qilish yuzasidan va 21 tasi boshqa masalalarga oid murojaatlar hisoblanadi. Vazirlik kelib tushgan jami 424 ta murojaatning 156 tasi, ya'ni 37% bu asosan Toshkent shahriga ulushiga to'g'ri keladi. Qolgan 268 ta murojaat Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqa viloyatlar ulushiga to'g'ri keladi. Vazirlikda ko'rib chiqilgan murojaatlarning 296 tasi, ya'ni 70% bu qanoatlantirilgan murojaatlar. 105 tasi 25% murojaatlar tushuntirish berilgan murojaatlar va 3 tasi ko'rmasdan qoldirilgan murojaatlar. 20 ta murojaat, ya'ni 4.7% murojaat o'z muddatlari bo'yicha hozir ko'rib chiqilmoqda. Albatta, bizda boshqa yo'nalishlarda, boshqa vazirliklar, agentliklar qatnashganida ham, qo'mitalar qatnashganida ham asosiy murojaatlar Toshkent shahridan va Qashqadaryo viloyatidan, Surxondaryo viloyatidan deb izohlanadi. Xususan bizga ham, loyihamizga ham kelib tushayotgan aksariyat murojaatlarning katta raqamlarda ko'rinishi shu Toshkent shahridan Qashqadaryo viloyatlariga to'g'ri keladi. Bu endi shu joydagi fuqarolarimizning faolligini ham ko'rsatadi. Va murojaatlarning soni ortayotgani mana shu sohadagi o'zgarishlardan ham kelib chiqadi. Ya'ni ishonch ortib boryapti. Qanchalik o'sha sohada o'zini murojaati, muammolari yechim topar ekan fuqarolarimiz bir g'oyani orqasidan yana bir yangi g'oyalar bilan ham murojaat qiladilar deyish mumkin. Endi men suhbatni ilmiy va innovatsion faoliyatga doir dasturlarni shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi yetakchi mutaxassisi Javohir Shavkatov bilan davom ettirmoqchiman. Javohir, keling endi suhbatimiz davomida bizni tinglab turgan muxlislarimizga vazirlikning faoliyatidagi asosiy maqsad va bugun mana shu oldiga qo'yilgan maqsadga qanchalik yetishyapti, erishyapti, shular haqida ham gapirib o'ting. Vazirligimizni tashkil topishi va uni hozirda oldiga qo'ygan maqsadlaridan asosiysi bu ilmiy ishlanmalarni biror bir tarmoq, soha yoki ijtimoiy muammolarni ilmiy yechimiga qaratilgan loyihalarni amalga oshirish, ularni natijasi bevosita oddiy aholiga yetib borish asosiy maqsadimiz va bu yo'nalishda keng ko'lamli ishlarni boshlaganmiz. Jumladan yaqinda mana iyun oyi boshida innovatsion rivojlanish strategiyasini tasdiqladik. Prezident farmoni va qarori loyihasi ishlab chiqildi, tasdiqlandi va bu strategiya bo'yicha ishlarni boshlab yubordik va oldingi qonun hujjatlarimiz doirasida ham keng ko'lamli ishlar olib borilyapti. Demak, bugun ilmiy izlanishlarni qo'llab-quvvatlash va yosh olimlarga yaqindan yordam ko'rsatish, ularning innovatsion g'oyalarini hayotga, amaliyotga tatbiq etish orqali yurtdoshlarimizning turmush sharoitlarini yaxshilash yoki ilmiy taraqqiyotga hissa qo'shish bo'yicha haqiqatan ham vazirlik oldiga qo'yilgan katta maqsadlardan biri deb hisoblash mumkin. Bilasizmi, o'sha yangi faoliyat bo'lgandan keyin o'ziga yarasha ayrim masalalarda qayta ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Aytaylik, vazirlik faoliyati davomida qanday taqdimnomalar kiritildi yoki qanday takliflar berildi, ishlanmalar ustida qanday takliflar yuzaga kelyapti, shular haqida ham aytib o'tsangiz. Masalan, shu vazirlik faoliyatini qaysi jihatini kengaytirish kerak bugun? Kengaytirish masalasida to'g'risi birinchi navbatda bu bevosita tarmoq korxonalari biznes subyektlari bilan ishlash jarayonini kengaytirishimiz kerak va bu ustida ham ko'p ishlar olib borilyapti. Ya'ni tarmoqda nima muammo bor?
u yerda o'sha ilmiy yechimi talab etiladigan muammolarni bevosita biz ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlarini shakllantirish va bu dasturlarni yagona buyurtmachisi sifatida respublika bo'yicha biz ularni hal qilib berish mas'uliyati bizga yuklatilgan va bu bo'yicha hozirda bevosita ishlab kelinmoqda. Tarmoq korxonalar bilan ulardan takliflar yig'ilib olinadi. İlmiy loyihalar mavzularini shakllantirishda bevosita hamkorlik olib boramiz. Endi ba'zi ma'lumotlarni keltirib o'tmoqchiman. Bizda ijtimoiy fikrlarni o'rganishimiz natijasida yosh olimlarimiz shunday mulohazalarni bildirib o'tdilar. Haqiqatan ham vazirlik juda katta loyihalarni amalga oshirishda olimlarga, ilm ahliga yaqindan yordam berayapti. Buni albatta ta'kidlash kerak, deyaptilar. Har bir xodimi vazirlikning tinmay o'z ustida ishlashi faol ekani ijtimoiy tarmoqlardagi saytlarda ham ko'rinib turadi. Ya'ni vazirlikni yosh yangi vazirlikning yosh xodimlari o'zining ustida ishlaydi deyishyapti. Yana lekin grantlar berish tartibini biroz soddalashtirish kerak degan takliflar bildirilyapti. Juda ham hujjatbozlik ko'p. Kichik summadagi mablag'larni yangi mualliflarga ishonishadi, lekin katta miqdordagi mablag'lar bilan bog'liq loyihalarni ko'pincha yangi va yosh olimlarga ham ishonch bildirishsa maqsadga muvofiq bo'lardi degan takliflar bildirilyapti. Bir qator olimlarimizning fikrlarini, yosh olimlarimizning fikrlarini o'rgandik va biz hali loyiha davomida yana bir olimning so'zlarini qo'yib eshittiramiz. Ungacha ushbu takliflarga qanday munosabat bildirasiz? Endi biz bevosita biz o'zimizni yangi tizimni joriy qilguncha ham xalqaro tajribani o'rganib chiqqan holda buni amalga oshirganmiz. Yosh olimlarimiz agar boshqa davlatlardan yoki da xalqaro jamg'armalardan biror bir grant loyihasini yutib olish talablarini ko'rganlarda bizni qo'ygan talablarimiz soddadek tuyuladi. Chunki bizda qog'ozbozlik deb tushunchasini tushunadigan narsa bu oddiy talab. Bu biz mablag' bermoqchimiz. Sen uni nimaga ishlatasan? Shuni qog'ozda yozib ber. Boshqa ortiqcha narsa yo'q. Masalan, ortiqcha spravkalar yoki boshqa narsa, u yoqdan ma'lumot, bu yoqdan ma'lumot. Aynan g'oyani qog'ozga tushirib berish va moliyaviy hisob-kitoblarni to'g'ri taqdim qilish qisqacha nima desa bo'ladi? Ma'lumot so'raladi. Uni bizda bevosita qaror qabul qilishga ham bu hujjatlar zarur. Bizga quruq g'oyani o'zi, masalan, keyinchalik 3 yillik rejasi bo'lmasdan turib olimni qo'llab-quvvatlashga byudjet mablag'i qolishi mumkin. Da, byudjet mablag'larini aynan shu ilm fanga yo'naltiruvchi asosiy organ hisoblanganimiz uchun bizda ham mas'uliyat katta. Chunki bu xalq mablag'lari, biz uni to'g'ri yo'lga yo'naltirishimiz kerak. To'g'ri yo'lga yo'naltirish uchun bizda asoslangan tahliliy ma'lumotlar, biz ishlashimiz uchun bir qator hujjatlar kerak bo'ladi. Shuni inobatga olgan holda biz tizimni yo'lga qo'ymoqchi bo'lganimizda ham imkon qadar qisqartirishga harakat qildik va bu hozirgi holatiga ko'ra biz uni bevosita topshirish, uni ko'rib chiqish jarayonlarini ham raqamlashtirilgan platforma orqali qabul qilamiz. Ya'ni bevosita vazirlikka kelib o'tirish, u hujjatlarni topshirish shart emas. Ya'ni hammasi elektron orqali bo'ladi. Buni ko'rib chiqish jarayoni ham bevosita o'sha platformani ichida bo'ladi. Ya'ni texnik ekspertizasi, ilmiy ekspertizasi, keyinchalik ilmiy texnik kengashlarda ko'rib chiqish hammasi hozir pilot variant sifatida raqamlashtirilgan platformamiz ishga tushgan. U bevosita ishlab kelmoqda hozirda. Qisqa muddatlarda deb e'lon qilingan ayrim grantlarda deyilyapti, muddatlari cho'zilib ketgan holatlari ham bo'ladi. Bu yosh olimlarni biroz kutib qolishiga yoki o'sha loyihaga biroz bo'lsa ham hafsala bilan kirishgan paytida muddatning cho'zilib ketgani ularni o'sha biroz bo'lsa ham ishlarni yurishib ketishiga xalaqit beradi degan takliflarni ham aytishdi. Fikrlarni aytishyapti. Muddatning cho'zilishi kimga bog'liq? Qisqa muddatli grantlarimiz asosan biror bir ijtimoiy muammodan kelib chiqqan holda bo'ladi. Ya'ni bizda bu Orol bo'yi qurigan tubi bo'yicha loyihalar tanlovimiz yoki da shu Sardoba ombori voqea sodir bo'lgandan keyin u yerni ijtimoiy va
tabiiy yerlarni shu holatini yaxshilashga qaratilgan loyihalar tanlovini e'lon qilganmiz. Bular bo'yicha bizda masalan muddatlarni cho'zish holatlari kuzatilmagan. Qolgan loyihalar shu tanlovlarimiz standart asosida bir oy muddat beriladi, chunki bu olim uchun o'zimning fikrimcha bu juda qisqa muddat, chunki biror bir g'oyani boshqa sizdan boshqa odam shu g'oyani tushunib tayyi yetkuncha uni qog'ozga to'g'ri shaklda yozib tushirish uchun ham bir oy muddatdan bir xillarda qisqa muddatdek tuyuladi. Chunki olimlar bilan o'zimiz ham suhbat qilamiz. Bu borada olimlar ikki guruhga ajraladi. Ya'ni hozir siz ta'kidlab o'tganingizdek bir xillarga juda ko'p muddat ko'rinadi, bir xillarga juda kam muddat ko'rinadi. Shuning uchun biz qandaydir o'rtasini olishga harakat qilamiz har bir masalada. Albatta, ilm bu nina bilan quduq qazish dey, mashaqqatli ish. Agar ilm oson bo'lganda edi, hamma ilmli bo'lib ketar edi degan fikrni ilgari suradilar. Hozirgina siz aytdingiz va suhbatdoshlarim ta'kidlagandek, muhtaram muxlis, oxirgi paytlarda mana shu vazirlik tomonidan yosh salohiyatli olimlarning qo'llab-quvvatlanayotgani haqidagi yana bir suhbatimiz bor. Loyihada bizga yetib kelgan navbatdagi minnatdorlik so'zlarini eshittirmoqchimiz. Yosh olim Zafarjon Mahmudjonov vazirlikka murojaat bilan chiqqan, ijobiy yechim topgani haqida fikr mulohazalarini bildiradi. Bu sayyor qabuldagi murojaat haqida so'z boryapti va yana shuni aytib o'taman, sayyor qabullar ham juda yaxshi natija beradi. Ular sayyor qabulga borganda vazirning o'zlari ham har birimiz bilan alohida suhbatlashadilar degan juda ham yaxshi ijobiy fikrlarni ham eshitdik. Marhamat, ovozli yozuvni efirga ulaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Zafarjon Mahmudjonovga qo'ng'iroq qilyapman, to'g'ri tushdimmi? Xuddi shunday. Men O'zbekiston 24 radio kanali Xalq qabulxonalarida loyihasidanman. Sizga qo'ng'iroq qilishdan maqsadim, bugun bizning loyihamizda Innovatsion rivojlanish vazirligi mas'ullari ishtirok etyapti va biz ushbu vazirlikka kelib tushgan murojaatlarning yechimi, tahlilida so'z yuritayapmiz. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, siz ushbu vazirlikka bir masalada murojaat qilgansiz, shundaymi? Shunday, shunday. Keling, endi tafsilotlarini aytib bering. Men Mahmudjon Zafarjon Murodjon o'g'li, Guliston davlat universitetida biologiya kafedrasida ishlayman. 2018-2021 yillar Guliston davlat universitetida tayanch doktoranturada ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirganman. Yo'nalishimiz biologiya bo'lgan. Ilmiy tadqiqot ishimizda molekulyar genetik tahlil ishlari bor edi. Shunda biz o'sha obyektlarimizdan DNK fragmentlarini ajratib olib, sekvens namunalarini olishda ozgina qiyinchilik bo'lgan edi. Laboratoriya anjomlari, laboratoriya uskunalari bo'yicha. Shunda biz Innovatsion rivojlanish vazirligiga murojaat qilgan edik. O'sha vazirni Guliston davlat universitetida o'tkazgan sayyor qabulida shu masala bo'yicha yordam so'ragandik, amaliy yordam. Vazirlik bizga yaqindan yordam berishdi. O'sha genomika va bioinformatika markazida o'sha namunalarimizni molekulyar genetik tahlil qilib oldik va buni xalqaro bioinformatika ma'lumotlar bazasi bor, NCBI deyiladi. Shu bazaga o'sha O'zbekiston nomidan, O'zbekiston davlat universiteti nomidan joylashtirganmiz. Hozirgi vaqtda o'sha xalqaro ma'lumotlar bazasida bu ma'lumotlarimiz joylashgan. Keyinchalik shu doktorskiy dissertatsiya ishimizni oxiriga yetkazib, muvaffaqiyatli himoya qilib oldik. Bunda Innovatsion rivojlanish vazirligini ham katta yordami tegdi bizga. Juda ham yaxshi. Demak, ularning yordami bilan yosh olimning ilmiy tadqiqotlari muvaffaqiyatli yoqlandi. Xuddi shunday. Ko'mak bo'ldi bizga, chunki bu ishimizning asosiy yangiliklaridan biri edi. O'sha amaliyotga joriy qilish ishlari ham ko'ngildagidek amalga oshirildi. Yaxshi natijalarga erishdik. Hozirgi vaqtda o'sha ishlarimiz davom ettiryapmiz. Kattakon minnatdorchilik bildiramiz Innovatsion rivojlanish vazirligiga. Rahmat sizga, muloqot uchun rahmat. Ishlaringizda, ilmiy izlanishlaringizda omad tilaymiz. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Mana O'tkirjon, tinglaganingizdek, sayyor qabulda murojaat qilingan va ijobiy yechim topgan bu olimni kayfiyatini ham ko'rib turibsiz. Har bitta ilm ahliga ko'rsatilgan yordamning ortidan yangi g'oyalar moliyalashtirilib, rag'batlantirilgandan keyin bu jamiyatimizga, odamlarimizga qanchalik katta foyda keltiradi va bitta insonning taqdiri orqali insoniyatning taqdiri o'zgarib ketadigan g'oyalar
yuzaga kelishi mumkin. Marhamat, sayyor qabullar haqida ham to'xtalib o'ting. Hozirgi kungacha rahbar vazirligimiz rahbariyat tomonidan, bevosita vazirimiz tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri, Toshkent va Sirdaryo, Qashqadaryo, Farg'ona, Samarqand viloyatlarida jami 12 marotaba sayyor qabullar o'tkazildi. Bunda bu sayyor uchrashuvda ilm fan namoyandalari, olimlar, tadqiqotchilar va yoshlar bilan bevosita muloqot qilingan. Shu paytgacha bu 250 dan ortiq masalalar hozir o'sha sayyor qabul davomida ko'tarilgan. Ular bo'yicha ishlar olib borilyapti. Javob xalqi kelinmoqda. Sayyor qabul ko'tarilgan jami masalalar. Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi Berdiq nomidagi Qoraqalpog'iston Davlat Universitetida, Sirdaryo viloyati Guliston Davlat Universitetida, Samarqand Davlat Universiteti, Qarshi Davlat Universiteti, Toshkent viloyati Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti, MISIS Olmaliq shahridagi filialida, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi O'simlik moddalari kimyosi institutida, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Umumiy va noorganik kimyo institutida, O'zbekiston Milliy metrologiya va metrologiya institutlariga o'tkazilgan sayyor qabullarda Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Yulchi Abdurahmonov, professor, o'qituvchilar, tadbirkorlar hamda yoshlar bilan uchrashib, muloqot qilib kelinmoqda. Ularning ilm fan sohasidagi amalga oshirayotgan ishlanmalar, loyihalar bilan yaqindan tanishib, albatta qo'llab-quvvatlab kelamiz. Javohir, siz ham mana shunday barcha o'sha vazirlik xodimlari ishtirok etsa kerak sayyor qabullarda va o'sha joylarda, universitetlardagi ilmiy yosh ilmiy xodimlarga taklif etilayotgan mablag'lar, grantlar haqida ma'lumotlar berib o'tsanglar kerak. Fursatdan foydalanib, bugun bizni tinglayotgan o'sha olimlarimiz, yosh olimlarimizga taklif etilayotgan grantlar haqida ham, ularning afzallik jihati haqida ham ma'lumotlarni berib o'tsangiz. Yosh olimlar bevosita yosh tadqiqotchilarni qo'llab-quvvatlash maqsadida bizda bir qancha dasturlarimiz bor. Jumladan akademik harakatchanlik dasturi, bo'lajak olim dasturi, yosh olimlar tanlovi dasturi va ularni bevosita ilmiy loyihalari va startap loyihalari ko'rib chiqiladi. Afzallik jihati shundaki, yosh olimlarni loyihalari bizni nizomimiz asosida muddatlari biroz qisqa, ya'ni ko'rib chiqish muddatlari ilmiy loyihalarga qaraganda qisqa muddatda ko'rib chiqiladi va bevosita qo'llab-quvvatlanadi va ular bilan agar kamchiligi bo'lsa, joyida tushuntirishlar olib boriladi. Ular bilan loyihani takomillashtirish va yakuniy natijaga erishish yo'llari osonroq yo'llarini ko'rsatib, bevosita o'zimizni boshqarma boshliqlari va kerak bo'lsa ekspert olimlarni jalb qilgan holda ular bilan tushuntirishlar olib boriladi. Yana shu bevosita hozir yosh olimlarimizni g'oyalarini qo'llab-quvvatlash amaliyoti ham joriy qilingan. Bunda komissiya tomonidan ularni g'oyalari ko'rib chiqiladi va istiqbolli deb topilgan loyihalarga bevosita shu loyihani ustida ishlash, keyinchalik takomillashtirish va biror bir ishlanma yasash yoki loyiha darajasigacha olib chiqish uchun rag'batlantirish mablag'lari ham ajratiladi. Va bu ajratilgan mablag'larni anaqa ishlatilishi u o'sha g'oya darajasida qolib ketmasdan yosh izlanuvchilarimiz o'z ustida ishlashi ham nazorat qilib boriladi va bevosita metodik ko'maklashish amaliyotlari ham bor. Yana bir narsani so'ramoqchi edim, ijtimoiy tarmoq orqali bizga murojaat qilyaptilar. Yoshlar o'rtasida tadbirkorlikni ham qo'llab-quvvatlanadimi? Ular aytayapti, o'sha maktab, xususiy maktablar yoki maktabgacha tashkilotlari ochishda ham g'oyalar qo'llab-quvvatlanadimi? Yo'naltirilgan, maxsus yo'naltirilgan. Xuddi boya birinchi o'sha minnatdorlik bildirgan Xudoynazarova murojaati singari, mana ular o'sha jismoniy nuqsoni bo'lgan bolalarni raqsga o'rgatish bo'yicha g'oyalarni berganlar va ularni yana bir o'sha g'oyalarida eshitish nima qobiliyati kamroq bo'lgan bolalar bilan ham o'zim deyaptilar, ishlashga kirishib ketdim. Mana shu rag'batlantirilgandan keyin men o'zim ustimda ham ishladim deyaptilar. Bu to'g'risini aytsam juda yaxshi yangilik.
ayniqsa o'sha jismoniy nuqsoni bo'lgan bolalarni hayotga qarashlari ham o'zgargan. O'zlariga ishonchi ortgan va bu ulardagi nuqsonlarni asta-sekin yengib borishlariga ham hech bo'lmasa o'zlariga o'sha ishonch bilan hayotlarini yaxshi yo'lga qo'yib olishlariga ham yordam beradi. Endi xuddi shunga o'xshagan o'sha yoshlarimiz o'rtasidagi tadbirkorlik. Bu hozir aytilayotgani qisman o'sha tadbirkorlik bilan ham bog'liqmi o'sha Shahzoda Xudoynazarovaning ularniki ilmiy loyiha, tadbirkorlik loyihasi emas. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashda bizda startup loyihalarimiz bor. Ya'ni startup g'oyalarni qo'llab-quvvatlash va ilmiy loyiha natijalarini tijoratlashtirishga tayyorlash, ya'ni ilmiy loyihada biror bir maket yokida shu laboratoriya sharoitida biror bir uskuna yokida texnologiya yaratilgan bo'lsa, uni keyinchalik sanoat miqyosida ishlab chiqarish va sanoatga tatbiq qilish bo'yicha ham biz o'z ko'maklarimizni berib boramiz va bu anaqa jihatdan shu iqtisodiy samarasi yuqori bo'lgan va biz ishonch bildirgan loyihalarni ham keyinchalik qo'llab-quvvatlash amaliyotlari bor. Hozirgi yuqori to'xtalib o'tgan masalada bu xususiy maktablarni ochish yoki qo'llab-quvvatlash aynan maxsus yo'nalishdagi bunda respublikamizda shu maxsus internet maktablari bor, ular bo'yicha ishlash metodikasi bor va shu nima bo'ladi, shu g'oya egalari yukida yosh tadqiqotchilarimizga maqsad nima bo'ladi, maslahat o'rnida bu g'oyani innovatsion komponenti bo'lishi kerak birinchi navbatda va agar maktab ochilishi kerak bo'lsa, maktabni ochish bilan ish bitmaydi. Unda o'quv metodik kompleksi ilmiy asoslangan bo'lishi kerak. Ya'ni uni shundoq ham ochib bo'lmaydi va uni ochishdan avval ilm qilish kerak. Bu o'sha yo'nalishda o'sha bolalarni olib, ular bilan ishlar olib borib, bevosita tadqiqotlar o'tkazish kerak. Ochib qo'ygan bilan rivojlanish qiyin bo'ladi, chunki metodikani ilmiy asosi yo'q. Agar boshqa chet davlatdan olib kelaman, o'zimizda tatbiq qilaman desa ham, endi odam psixologiyasi uni qabul qilishi har xil bo'lishi mumkin. Uni moslashtirish kerak, boshqa qilish kerak. Uni rivojlanish darajasi nima desa bo'ladi? Risk katta bu masalada. Tavakkal qilish kerak. Tavakkalda ham biror bir asos bo'lishi kerak. Albatta, albatta. O'zi bugun kelayotgan loyihalarni hammasi ham qanoatlantiradimi sizlarni? Takliflar masalasidami yo amalga oshirilayotgan loyihalar masalasidami? Takliflarni ham umuman bugun shu ilmiy ishlar qilayotgan yoshlarimizning salohiyatiga demak sizlar baho bera olasizlar deyish mumkin. Chunki uni ilmiy ishini rag'batlantirilayotgan ekan, moliyalashtirilayotgan ekan, demak sizlarda mana shu ilmiy ishlarning qanchalik tosh bosishi haqidagi o'zlaringizda ham mulohazalar bo'lishi kerak. Endi statistikaga keladigan bo'lsak, bizda birinchi yarim yillikda 2,5 mingdan ortiq takliflar kelib tushgan. Shundan atigi 250 dan ortig'i moliyalashtirilgan. Bu degani ko'rib chiqish jarayoni juda nima desa bo'ladi, mas'uliyat bilan yondoshilgan va bizda taklifni shu ko'rib chiqayotganda bevosita tarmoqdan xulosa olishga harakat qilamiz. Ya'ni u yerdagi mutaxassislar bilan bog'lanib, mana bizda shunaqa g'oya bor, bu sizlarga kerakmi? Kerak bo'lsa, nima desa bo'ladi, hajmi qancha? Ehtiyojlar qancha bu borada? Bizdagi ko'p kelib tushayotgan takliflar nima desa bo'ladi? Hozirda ishlatib kelinayotgan analoglarni o'rnini bosmasligi birinchi navbatda shu sabab bo'ladi. Ular aytadi, hozir masalan loyiha amalga oshirilgan taqdirda ham buni yurib ketishi, uni sanoat miqyosiga chiqishi, uni anaqa keyinchalik shu nima desa bo'ladi, ishlab chiqarish, ishlab ketishi foyda keltirishi aka to'g'risini aytaman, bu narsa yurib ketmaydi deb xulosa berishadi. Nimaga aytsa, bizda nima desa bo'ladi, o'zimiz ishlatayotgan reagentlarimiz bor, masalan, yokida uni xorijdan
10 barobar arzonni ishlatib kelmoqdamiz va keyinchalik sizlar moliyalashtirgan taqdirlarda ham mahsulot chiqqanda ham bizlarga uni sotib olish iqtisodiy jihatdan nima desa bo'ladi? Noo'rindek xulosa berishadi va yana nima desa bo'ladi? Sotsiologik tadqiqotlar olib borilishi kerak degan xulosaga kelyapman men sizning fikrlaringizdan. Sotsiologik tadqiqotlar qanaqa jihatda? Hozir mana shu siz aytdik, talabchanlik bilan, izlanuvchanlik bilan, mana shu g'oyaning ishlab ketishi bilan biz ularga yondashamiz, deyapsiz. Demak, mana shu ilmiy ishlar keyinchalik o'zini qanchalik oqlashini bilish uchun bizda hozirgi talablarni ham o'rganish kerak, e'tiborga olish kerak-da. Hozirgi talablarni e'tiborga olamiz. Bizda bevosita o'sha g'oyalar banki yoki amaliyot joriy qilingan saytimizda har bitta shu nima desa bo'ladi. Bir masala bizda o'sha takliflarni shakllantirayotganda bevosita nima desa bo'ladi. O'sha tarmoq yukida xususiy sektor tomonidan bizga murojaat kelib tushadi. Bizga shunaqa talab bor. Biz uni tahlilini qilib boramiz va o'sha tahlil asosida keyinchalik davlat buyurtmalarini shakllantiramiz. Ya'ni dozar deb topilgan muammolar bor, ikkinchi darajali muammolar bor. Unisini tahlili bizda bevosita amalga oshirib kelmoqda. Xuddi shunday tahlillarni so'rayotgan edim. Demak, tahlillar. Tahlillar bor. Taqqoslashlar va shunga ko'ra talab va ehtiyojlarni shakllantiriladi. Shunga ko'ra o'sha ilmiy ishlarga baho beriladi va ularning qaysi biri birinchi navbatda moliyalashtirilishi kerak bo'lsa, boyi biz o'sha muddatlari deyotganingizda shu narsalar ham nazarda tutilgan bo'lsa kerak. Xuddi shunday. Bugungi suhbatdan o'zim uchun ham juda ko'p xulosalar oldim. Biz murojaatchilarni o'rganganimizda ularning ham ijobiy fikrlari albatta sohada olib borilayotgan ishlarning natijasini ko'rsatib turibdi. Bugungi ishtirok uchun minnatdorlik bildiraman sizlarga. Muhtaram muxlis, siz O'zbekiston 24 radio kanalida Xalq qabulxonalarida loyihasini tingladingiz. Bizga ajratilgan vaqt va e'tibor eng asosiysi ishonch uchun rahmat. Dasturni muallif shoir Umrzoq va katta muharrir Dilorom Karim va hamkorlikda taqdim etdik. Loyihamizdagi mazmunli muloqot va ishtirok uchun barcha mas'ullarga minnatdorlik bildiramiz. Muhtaram muxlis, siz o'zingizni qiynayotgan muammolar bilan ish kunlari ish soatlarida 71 286 98 35 raqamli telefonimizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga. Xalq qabulxonalarida.